Barchangizga assalomu alaykum, qadrli React dasturchilari. Bugungi darsimizda single source of truth ga bag'ishlaymiz, ya'ni bugungi darsimizda o'zbekchasiga aytganda haqiqatning yagona manbai nima ekanligini tushunib olamiz. Tayyormisiz? Qanunda boshladik. Doimgidek. Yana bir bor barchangizga assalomu alaykum. Bugungi darsimizda single source of truth degan mavzuni o'tamiz. Bu mavzu umumiy tushuncha hisoblanadi, ya'ni single source of truth, ya'ni ma'lumotlarga nisbatan ishlatiladi. Ma'lumotlarning yagona manbai bo'lishi bu to'g'ri yo'l. Ya'ni siz bitta joyda ma'lumot o'zgarishi tufayli butun sistemada ma'lumot o'zgarganligini ko'rasiz. Xo'p, bugungi darsimizda quyidagi restart degan buttonni qo'shishimiz kerak, xolos. Ya'ni bu increment ixtiyoriy incrementda turgan sonlarni 0 ga tushirish uchun. Mana bosadigan bo'lsak 0 ga tushadi. Xullas, umumiy qiladigan ishimiz shu. Darsimiz oxirigacha. Xo'p, bunga handle increment degan funksiya yaratamiz, ya'ni metod yaratamiz. Bu klassning ichida bo'lgani uchun metod deyiladi. Metod yaratamiz va bu quyidagi kod orqali bu yerdagi setning qiymatini o'zgartiramiz, ya'ni counterslardagi har bir obyektning qiymati alohida o'zgaradigan qilamiz. Bizda bu handle increment degan funksiyani handling raising and handling events qoidasiga bo'ysungan holatda on increment degan, ya'ni incrementni yoqish ma'nosidagi handle increment metodini berib yuboramiz. Ya'ni bu funksiyani olamiz, bu yerda handle increment degan va counter komponentimizda o'sha funksiyaga qo'yamiz mana on increment. Oldingi darsimizda bizda counterning o'zida ham state bo'lardi. O'sha statelarni to'liq yo'qotgan holatda bugun alohida chiroyli kod yozishga harakat qilamiz. Ya'ni bizda state bo'lmasa, bu propsning to'g'ridan-to'g'ri kelishini chizib bersangiz, bu sizga ma'lumotlaringizni oson sortirovka qilishingizga yordam beradi. Ya'ni hech qanaqa muammosiz, statesiz komponentni yaratamiz bugungi darsda. Mana bizda ma'lumotlarimiz oldingi darsdagi bilan bir xil, ya'ni oldingi darsdagi turibdi. Endi biz boya aytib o'tganimdek ko'rinishda kod yozishni boshlasak ham bo'ladi. Buning uchun kodga o'taman va bu joyda bitta button yarataman, ya'ni divni ichida btn.btn.btn nima info bo'lsin, info.m2 bo'lsin. .m2 bo'lsin va uning ichida nima bo'lsin? Reset. Reset, ya'ni restart qilish ma'nosi. Mana buttonimiz bor. Endi bunga bitta funksiya yarataylik. On klikiga berib yuboramiz bu funksiyani. This handle, to'g'rimi? Mana handle deb yoziladi, ya'ni ushlagich ma'nosida. Ya'ni boshqarish, ushlagich degan ma'noda. Handle reset. Handle reset. Endi bu yerda handle reset degan metod yaratishimiz kerak, to'g'rimi? Handle reset. Bu metodimiz shunchaki console ga nima chiqazib bersin? Click get reset button degan chiqazib bersin. Tushunali? Mayli, bitta nima ham chiqarsin. Smaylcha. Mana kulib turgan smaylchani ham chiqarsin. Tushunali? Handle reset va biz 10 klikka o'shani berib yuboraylik. Kodimizga o'tadigan bo'lsak, mana handle resetni olishdan oldin nimani ochamiz? VS kodni bosishdan oldin VS, demak, handle resetni bosishdan oldin VS kodni ochib olamiz. VS kodni ochadigan bo'lsak, console ga o'taman bu joydan. Buni yo'q qilib, handle resetni bitta bosaman, click get reset button. Tushunali? Ya'ni restart buttonni bosildi. Xo'p, endi restart button nima qilish kerak? Demak, reset button nima qilish kerak? Bu countersning barchasining valuesini yana 0 ga aylantirib qo'yish kerak, to'g'rimi? Buning uchun biz endi funksiya yozishni boshlaymiz. Xo'p. Constant destructoringdan foydalanamiz. Counters this.state. Demak, biz counterslarimizni olib oldik. Endi counterimizni qiymatini o'zgartirishimiz kerak. Buning uchun mapdan foydalangan holatda counter va bu joyda obyekt qaytarishimiz kerak. .. counter. Va bu joyda valuesini 0 ga aylantirib ketaman. Tushunali? Va buni boshqatdan countersimga tenglashtirishim kerak. Bu joyda konstanta ko'rinishda olingan counters o'shaning uchun let ko'rinishda olishim kerak, ya'ni qiymat o'zgaradi-ku, to'g'rimi? O'shaning uchun shunday qildim. Mana counters. Endi bu yerda this set state counterslarni qo'yishim o'zi kifoya. Mana counterslar qo'yildi. Endi bu yerda handle resetni bosgan paytda qiymatini 0 ga almashish kerak. Ya'ni button bosilgandan keyin endi handle reset ishlab, bu joyda set state bo'lgandan keyin qiymati barchasining qiymati 0 ga aylanishi kerak. Menimcha bu logika tushunarli hammaga. Bu yerga o'tdim va components bo'limiga o'taman. Qarang, bizda countersimizda nima bor? State bor, to'g'rimi? Mana state ID 1, value 1, value 0. Endi bu yerda bittasining valuesini 10 ga almashtiraylik yoki 8 ga almashtiraylik, mana 8 ga almashtirdik. Buni boshqatdan ko'radigan bo'lsak, mana bu joyda value 8 bo'lib turibdi, to'g'rimi? Endi buni incrementni bosadigan bo'lsam, incrementni bosadigan bo'lsam, bu 9 ga aylandi, to'g'rimi? Lekin bu joydagi qiymat o'zgarmadi, to'g'rimi? Agar buni ko'radigan bo'lsak, bu joyga kelayotgan propsning qiymati mana ID 1, value 8, ya'ni o'zgarmadi, shunchaki count qiymati 9 ga aylandi.
Doğru. Ya'ni bu bosqa incrementim o'zini, ya'ni lokalni state ni almashtirayapti. Bizda globalni stateimiz esa o'zgarmayapti. Ya'ni globalni state counters'dan kelayotgan state. Buni props ko'rinishda berib yuboryapmiz. Agar men restartni bosadigan bo'lsam, nima bo'ladi? Bu 0 ga aylandi, ko'rgan bo'lsanglar, lekin bu qiymat almashmadi. Chunki bu lokalni stateida buni saqlab olgan, ya'ni bu yerda 0 kelgan, to'g'ri, lekin buni almashtirmagan. Buning sababi nimada? Buning sababi bizda bu joydagi state, ya'ni bir marta, ya'ni komponentda yaratilgandagina ishlaydi, boshqa paytda boshqatdan qiymatni olmaydi. Ya'ni buni qiymatini berishning bir yagona yo'li aytib o'tgandim, this tochka set state'dan foydalangan holatda. Agar biz bu yerda set state'dan foydalanmasak, biz boshqatdan render degan funksiyani ishlata olmaymiz. Ya'ni bu komponentda o'zini o'zi boshqatdan yangilamaydi. O'shaning uchun biz buni boshqatdan state'ni qiymatini almashtira olmaymiz deb tushunsak bo'ladi. O'shaning uchun biz single source of truth degan qonuniyatga bo'ysunishimiz kerak. Ya'ni haqiqatning yagona manbai bo'lishi kerak degan. Keling, u haqida ozgina tushunchaga ega bo'lib olsak. Single source of truth, haqiqatning yagona manbai, SSOH. Ya'ni bu qoida umumiy dasturlash uchun ishlatiladi. Ya'ni bu narsa ma'lumotlarning strukturasini to'g'rilash uchun. Ya'ni har qanday narsaning asosiy bitta manbai bo'lishi bu to'g'ri. Ya'ni o'sha bitta manbai o'zgarish holatda barcha ma'lumotlarni o'zgartirish oson bo'lishi uchun. Ya'ni siz ixtiyoriy tanishingiz bilan Telegramda yozishyapsiz. Agar siz bironta jo'natgan messejingizni edit qilgan paytingiz o'rtog'ingizga aynan o'sha mesej edit qilingandek ko'rsatiladi. To'g'rimi? Bu esa haqiqatning yagona manbai orqali qurilganining isboti. Ya'ni single source of truth. Ya'ni bu yerdagi ma'lumotlar bitta Telegramning serverida joylashadi. Aynan o'sha serverdagi qiymat o'zgarishi natijasida siz yoki boshqa inson ham aynan o'sha narsani o'zgargan holatda ko'radi. Keling, single source of truthni Google'dan ham ozgina qidirib ko'raylik. Ya'ni Wikipedia'dan bitta o'qib ko'rishga harakat qilamiz. Endi bu yerga yozishimiz mumkin. Single source of truth Wikipedia. Wikipedia'dan qidirib ko'rsak bo'ladi. Single source of truth, ya'ni bu umumiy ma'lumotlar uchun single source of truth, shunga kiramiz. Bu joyda mana single source of truth haqida umumiy ma'lumotlar berilgan. Men bu yerdan qisqacha o'zim sizlarga aytib chiqim kerak bo'lgan narsalarningini o'qib oldim. Siz ham bemalol bu yerda o'qib olishingiz mumkin. Buni URL ni tashlab qo'yaman video tagiga. Bemalol ko'rib olishingiz mumkin. Ya'ni biz bu yerda single source of truth qonuniyatiga amal qilsakgina bitta restart button bosilgan holatda to'rtta komponentani boshqatdan yangilab bilamiz. Ya'ni bizda haqiqatning yagona manbai bitta bo'ladi. Single source of truth qonuniyatini o'zimizning dastur uchun ham bir qo'llab ko'rishga harakat qilaylik. Biz dasturimizning umumiy strukturasi haqida gaplashamiz. Ya'ni bizda counters degan bitta komponentimiz bor. To'g'rimi? O'sha countersimiz ichida counters degan list bor. Ya'ni array bor. State'ida bu kulrang rangdagi yozuvlar bu state ni bildiradi. Countersimiz listdan tashkil topgan. O'sha listimizda bizda 4 ta counter bor. 4 ta counter listni map qilish yordamida chizib berildi va unga counterning value'lari jo'natildi. Ya'ni counter degan obyekt jo'natildi, to'g'rimi? Aynan o'sha kelgan ma'lumotda biz count degan yangi state yaratdik. Har bir komponentaning o'zida. Shunga ham e'tibor bering. Endi bizaning bu qonuniyatimiz single source of truth qonuniyatiga bo'ysunmaydi. Ya'ni bu har biri o'zi uchun alohida state yaratib oldi, to'g'rimi? Bizda counters degan global state'imiz bularga shunchaki boshlang'ich qiymatni berdi va o'zi chiqib ketdi. Agar biz buni to'g'ridan-to'g'ri keladigan props qiymatlarni to'g'ridan-to'g'ri beradigan bo'lsak, ya'ni har bir counter keladigan propsnigina chizib beradigan bo'lsa, dasturimiz yana ham oson va qulay ishlaydi. Keling, shuni kod jihatdan yozishga harakat qilib ko'raylik. Buning uchun biz counters komponentimizda yana bitta metod yaratamiz. Bu metodimiz nomi handle increment bo'ladi. Ya'ni endi biz bu joyda har bir ma'lumotni, ya'ni bu joydagi arrayning ma'lumotlarini shu komponentaning o'zligini o'zgartirib, counter komponentaga jo'natamiz. Va counter komponenta bizda faqat keladigan ma'lumotdan foydalanibgina chizib beradi. Ya'ni biz endi handle increment va state'dan foydalanmaymiz. Shuning uchun buni o'chirishim mumkin bemalol. O'chiraman va bu joydagi ma'lumotlar endi to'g'ridan-to'g'ri nimadan olinadi? Props'dan olinadi. props.counter i bu yer value bo'ladi. Value ga almashtiramiz va bu yer ham value'ga almashadi. Tushunali? Endi bu yerdagi qiymat ham props'dan keladi. Counter точка value. Ya'ni value'ni biz nima deb beryapmiz? Counter ni berib yuboramiz. Counterning o'zi, bu yerdagi counterning o'zi bu yerdagi bitta obyekt. Aynan o'sha obyekt ID'sini va value'sini olamiz bu joyda.
Endi handle increment degan metodimizga count id deb kelsin. Count id, ya'ni counterning id'si. Buni console'ga chiqazaylik xolos. Mana count id. Shuni o'zi chiqsin xolos. Endi biz bu joyda handle incrementdan emas, this propsdan foydalanishimiz kerak. Props on increment. On increment. Buni hali biz bu yerda jo'natmadik. Endi buni ham jo'natamiz. On increment. Ya'ni bu raising and handling events mavzusida nimaga 10 yozayotganimni tushunasiz, to'g'rimi? O'sha darsni ko'rib olishingiz mumkin bemalol. Handle incrementni jo'natamiz mana 10 incrementga. Endi counterga o'tadigan bo'lsak, 10 incrementni chaqiramiz bu joyda. Endi 10 incrementga nima berib yuborishimiz kerak? Bu yerda biz ID berib yuborishimiz kerak. Buning uchun this.props.counter.id. To'g'rimi? Xuddi mana bu joyda qanaqa olgan bo'lsak, xuddi shunaqa qilib jo'natishimiz kerak. Mana bu joyda propsning counter values jo'natiladi, ya'ni value'ga taalluqli class jo'natiladi. Bu joyda esa value'ning o'zi jo'natiladi. Endi countersimizga o'tadigan bo'lsak, handle increment, ya'ni endi biz handle reset buttonimizni ishlatadigan bo'lsak, restart buttonimiz ishlash kerak. Keling, buni kodda ko'ramiz. Increment qilamiz. Bu yerda id kelgan bo'lishi kerak. Console'ga o'tadigan bo'lsak, mana 1-4 marta bosilganini aytayapti. Mana boshqatdan bosamiz. 1, 2, 3 va 4. Ya'ni bosilyapti. Delete ni bossak, lekin delete imiz ishlaydi bemalol, chunki delete imiz single source of truth qonuniyatiga bo'ysunadi, ya'ni bu state ni ma'lumotlarni o'zgartiradi, ota state ni. Endi biz hozir increment ni ishlatgan holatda restart ni ishlayotganini sezishimiz mumkin, to'g'rimi? Endi increment ni ishlatamiz. Xo'p, bu joyda counterning id keladi dedim, to'g'rimi? Lekin bu yerda counterning id emas, counterning o'zi kelgani bizga ma'qul, counterning o'zi kelgani. Chunki biz hozir bu yerda counterning indeksini topib olishimiz kerak bo'ladi. Counters ni olaman. Counters. Qayerdan olaman? This state'dan counters'ni olaman. Va bu joyda o'sha counter'ning indeksini topib olishim kerak. Buning uchun counters'ga index of degan metoddan foydalangan holatda counter'ni berib yuboraman. Ya'ni counter emas, keling selected counter deylik. Selected, ya'ni tanlangan counter. Tanlangan counter degan ma'noda. Selected counter'ni berib yuboraman va bu joyda index olinadi. Index of qoidasi bu arrayning ichida quyidagi turgan value nechanchi indeksda ekanligini qaytaradi xolos. Ko'rib olishlaringiz mumkin bemalol dokumentatsiyadan JavaScriptning index of degan arrayning dokumentatsiyasidan. Counter'ni endi bu yerda yozaman. Counter. Bu nima bo'ladi? Counters'ning indeksinchi elementi. Ya'ni index necha keladigan bo'lsa, o'sha elementni olib beradi. Va biz o'sha counter'ning endi value'sini nima qilamiz? Increment qilamiz va this set state qilib counterni o'zini berib yuborishimiz kifoya bo'ladi. Ya'ni countersni o'zini berib yuborishimiz kifoya bo'ladi. Endi ishlashini ko'radigan bo'lsak, men incrementni bosadigan bo'lsam, nima bo'ldi? Bu yerda qanaqadir error keldi. Counter value nima bo'ldi? Error berdi. Chunki biz bu yerga mana buni faqat ID'sini jo'natgan edik, esingizda bo'lsa, mana counterga o'tadigan bo'lsak, faqat ID'sini jo'natgan edik. Mana ID'sini, o'shaning uchun bu yerda ID'si nima? Counterning o'zini jo'natishimiz kerak. Ya'ni bizda countersimiz array aynan mana shu narsani o'zini qidiradi. Tushunali? Shu narsaning to'liq o'zini arraydan qidiradi. Agar bu bizda birinchisini bo'lsak, aynan mana shu 0-inchi indeksni qaytaradi. Ya'ni birinchi element 0-inchi indeksda joylashadi. Boshqatdan refresh beramiz va ishlatadigan bo'lsak, mana qiymat oshishni boshladi. Dasturimiz ishlayapti. Restart bosadigan bo'lsak, dasturimiz to'liq restartni ishlatdi. Demak, bugungi darsimiz tushunarli bo'ldi degan umiddaman. Keling, darsimizni to'liq takrorlab chiqamiz. Mana counter. Counter komponentimizga 10 increment degan metod funksiya berib yubordik. Bu handle increment degan metoddan kelgan va bu yerda selected counterni olib, bu joyda index of qilib, aynan o'shani indeksini topdik. Bu joyda destructoringdan foydalanganmiz. Counterni topdik va counters listdagi, ya'ni bu yerdagi listdagi aynan o'sha counterni olish uchun indeksdan foydalandik. Va o'sha counterni olib, qiymatini oshirdik. Va bu oshirilgan qiymat countersdagi counterning qiymat oshirilganligini bildiradi. Keyin countersimizni set state qildik. Lifecycle metodlar orqali render boshqatdan ishlaydi va bizga counterni chizib beradi. Endi bizda counterimizni to'liq statesiz ishlayapti, to'g'rimi? Endi bu joyda quyidagi this props točka degan narsalar juda ko'payib ketgan, o'shaning uchun buni destructoringdan foydalangan holatda hal qilib ketishimiz mumkin. This točka props konstanta ko'rinishida endi bu yerda olishimiz mumkin. Ya'ni biz bu yerda counterni olamiz. Yana nimani olamiz? Counter on delete deganini olsak bo'ladi. Ya'ni this props točka deganlar keyin nariyoqda turgan hammasini olib chiqsak bo'ladi. Mana quyidagi uchchalasini oldik va bu joyda endi aytishim mumkin this props deganini belgilab olaman. Ya'ni this props nima?
belgilab olib, control command D yoki control D ni bosamiz. Agar command D Mac'dan foydalanganlar uchun, control D bu Windows'dan foydalanganlar uchun. Hammasini belgilab olgan holatda o'chirib qo'yishimiz mumkin. Ya'ni kodimiz bizda yana ham tozaroq bo'ldi. Dasturimizga o'tadigan bo'lsak, dasturimiz adashmasam to'liq ishlayapti. Mana dasturimiz to'liq ishlayapti. Resetni bosadigan bo'lsak, mana shu bilan bugungi darsimiz ham o'z nihoyasiga yetdi. Single source of truth, haqiqatning yagona manbai nima ekanligini tushundingiz degan umiddaman va sizni keyingi videoda albatta kutib qolaman. Ha, aytgancha, kanalga obuna bo'lib qo'yishni unutmang agar siz yangi bo'lsangiz albatta.